Radio Philadelphia. Sarbon. Yana bir bora assalomu alaykum muhtaram muxlislar. 5 noyabr 21 yil Amerikaning sharqiy sohilida kunduz soat 2 dan 6 qariyb 7 minut o'tayapti. Radio Philadelphia 165 FM to'lqinida Sarbon radio dasturining 2-chi qismi. Mikrofon oldi Bahodir Qudratov, studiyada hamkasim Bahodir Sharof, biz davom etyapmiz. Ещё раз добрый день, дорогие радиослушатели. На календаре 5 ноября. Пятница, Филадельфия, чуть больше 2 часов дня, на волне радио Филадельфия 106.5 FM, вторая часть очередного выпуска Сарбон Радио Шоу, мы продолжаем. Азай Узбекистандан, Америке кочип келген юрдошлар, турмушке бейфарк бөлмеген достларымыз, көмегеле бу эштириш хаман хава толкундарыга чыкмакта. Бу үчүн дастырмыз баш хамиси, адвокат Ирина Вилктан миннадармыз. Filadelfiya va uning atrofida istiqomat qiluvchi o'zbekistonliklar diqqatiga. Sizga Amerika qonunchiligi borasida maslahat kerakmi? Onda diqqat qiling. Ko'chmas mulk, realtor broker hamda title agent litsenziyasiga ega bo'lgan Irina Vilk Amerika qonunchiligining barcha jabhalarida maslahatlarini sizdan ayamaydi. Advokat Irina Vilk sizni qiynagan savollarga qonun doirasida munosib javob beradi. Murojaat uchun telefon 267 918-55-55. Advokat Irina Vilk. Aziz vatandaşlar, Katta Filadelfiyadagi o'zbekistonliklar ham do'stligi hamda advokat Irina Vilk ko'chmas mulkka oid bepul maslahatlar, muloqotlar o'tkazmoqda. Har chorshanba kuni kechqurun 5 dan 7 gacha xizmatingizga tayyor. Xohlasangiz ofisimizga keling, marhamat. 1300 Industrial Boulevard, Suite 201, Southampton, Pennsylvania 18966. Telefonda gaplashsak ham bo'ladi albatta. 267-918-55 55 yoki 215-396-33-22. Telegram, WhatsApp, Viber qaysi biri ma'qul bo'lsa. Telegram kanalimiz Amerikastan. Demak, har chorshanba kuni kechqurun 5 dan 7 gacha ko'chmas mulkka oid bepul maslahatlar. 267-918-55-55 yoki 215-396-33-22. Radio Philadelphia. Katta Filadelfiyada uy joy olmoqchi bo'lsangiz, realtor broker, title agent, ko'chmas mulk bo'yicha advokat Irina Vilkka murojaat qiling. 267-918-55-55 u kishining telefonlari, hech ham afsuslanmaysiz. Sarbon radio dasturi, Radio Filadelfiya 165 FM radio stansiyasi jamoasi homiylik uchun Irina Vilkka tashakkurlar bildiradilar. Sarbon radiosi ijodiy jamoasi homiylik va hamkorlik uchun Filadelfiyadagi Samarqand restoraniga o'z minnatdorchiligini bildiradi. Aziz yurtdoshlar, eshitmadim demanglar, Filadelfiyadagi Samarqand restoranida milliy xalisa taomi tayyorlanib sotuvga chiqarilmoqda. Haqiqiy sharqonatdan lazzat taomini tatib ko'rmoqchi bo'lsangiz, marhamat. Xonadon va ofislarga yetkazib berishni o'z zimmamizga olamiz. Xalisaga marhamat. Shuningdek, Samarqand restoranida barcha oilaviy marosim va tadbirlarni o'tkazish uchun buyurtmalar ham qabul qiladi. Sizni kutib qolamiz. Siz Radio Filadelfiyada Sarbon dasturini eshityapsiz. Дорогие друзья, сегодня мы хотим поговорить о творчестве знаменитого лирического вокалиста, народного артиста Узбекистана Нуриддина Хамракулова. Muhtaram yurtdoshlar, bugun biz ozgina siyosatdan, ozgina dolzarb mavzulardan chekinib, sizni musiqa bilan, sizni qo'shiq bilan oshno qilishni niyat qildik va bunga bugun qanchalik erishamiz, o'zimiz ham hozir savol berib turibmiz, lekin bir narsaki, bugun siz bilan oshno bo'ladigan, sizga o'z qo'shiqlarini taqdim etadigan xonandani siz juda yaxshi taniysiz. Bu xonandani qo'shiqlarini tinglagan chog'ingiz qalbingiz jo'sh uradi, qalbingiz yaxshilikka, ezgulikka va qolaversa his-xayollarga, sevgi muhabbatga oshno bo'ladi. Ajab sirlar bormish subhi saboda, umr aks etarmish oqar daryoda, umid yulduzlari porlar samoda, men baxtim topgayman qay dilraboda, bizni ham sevguvchi bordir dunyoda, oshiqlar orzusi o'xshash bo'larmish, taqdir bir-biriga tutash bo'larmish, ko'ngillarga o'chmas otash bo'larmish, a'lo bo'larmish,
ahd vafoda bizni ham sevguvchi bordir dunyoda. Efirda O'zbekiston xalq artisti Nuriddin Hamroqulov. Haftaning har juma kuni soat 1 dan 3 ga qadar Radio Filadelfiya to'lqinlarida O'zbekistonliklar hamdo'stligining sarbon dasturini tinglang. Радио Филадельфия. Узымызның радио. Узымызның радио. Инсан иқбал үчүн, бахт үчүн яшар. Мехирге интилсәң, севсәң ярашар. Бир күн өтлү шайда күзләр учрашар. Мурадым көрәрмен, ошал барнада безне хам сөйгүче бардыр дөньяда. Мурад Рахман шеири белән күйләнгән бу кошыкны Нуриддин Хамроқулов иҗра иттләр. Мөхтәрәм радио тыңлаучылар, без ушбу дастурыбызда Өзбекстан халык артисты Нуриддин Хамроқулов белән
uchrashish niyatda telefonlashish, aloqada bo'lishni istagan edik. Ayrim sabablarga ko'ra bog'lanish imkoniyati bo'lmadi, lekin bugun ustoz san'atkor sog'-salomat ekanligidan, bugun farzandlar, nabiralar og'ushda borligidan xursandmiz, chunki yaqinda o'sha YouTube'da va biz ham suhbatda bo'ldik. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, samarqandlik xonanda Vahobiddin Bahriyev ustoz san'atkorning xonadonida bo'lib, u kishidan hol-ahvol so'rab, u kishining bugungi hayotdan roziliklari, bugungi hayotdan ijodlaridan hali charchamaganliklarini so'rab qaytganliklarini ko'rdik va albatta mana shunday bir xotiralar, mana shunday bir shirin og'ular bizni yaxshilikka yetaklayotganligini yana bir bor his etdik. Va bir narsani aytish kerakki, Nuriddin Hamroqulov ijro etgan qo'shiqlar bizni hamisha yaxshilikka, ezgulikka chorlaydi dedim va bugun o'sha sizga qo'yib berayotgan mana Bahodir akam bilan birga olib borayotgan dasturimizda ham Bahodir akamga men shu taklifni berganimda u kishi ham bajonidil qabul qildilar, chunki u kishini ham sevgan xonandalardan biri ekanliklarini sezdim. Shunday mi Bahodir akam? Shunday, rahmat. Endi shunaqa bo'lib qoldi-ku da bizni dasturimizda, bizlar yosh avlodga deymiz-ku, yosh avlodga oldingi san'atkorlar, oldingi madaniyatimizni yorqin yulduzlaridan tanishtirib aytib berib turishimiz kerak, chunki afsus, oxirgi 25-30 yil davomida O'zbekistonda o'zbek madaniyatida, tarixchiligida deymiz, bilmayman endi qanday tushuntirishdi, mana shu narsalar yo'qolib ketayotganini guvohi bo'ldik. Haligi yangi, biz oldin o'sha yosh bo'lgan paytimizda aytardikki, mana bu nima deymiz endi, yoshi o'tib ketgan san'atkorlar, artistlar, mana bu kinolar kerak emas, yoshlarga yo'l bo'lsin, yoshlarga yo'l beringlar, yoshlar bo'lsin, ko'proq yoshlar chiqsin dedik va endi umrimizni anchasi o'tgandan keyin ko'ryapmizki, o'sha biz xohlagan o'sha qari deymizmi, yoshi o'tib qolgan san'atkorlar ketsin, o'rniga yoshlar kelsin deganimiz, umidimiz puchga chiqdi, chunki juda ko'p, endi man bilan siz bu sohada bevosita ishlagan insonlar bilamizki, o'sha 90-yillar, 80-yillarda oxirida juda ko'p san'atkor chiqdi, lekin afsuski ularni aksariyati, aytish joiz, aksariyati mana shu kunlarga yetib kelmadi. Man aytmoqchi bo'lganim, nima deymiz, ijodiy nuqtai nazardanda, chunki yoshlarga yo'l beringlar, yoshlar ham shular aytsin, yoshlar ham qo'shiq kuylasin degan bilan ish bitmas ekan. Bilasizmi Bahodir aka, mana shu Nuriddin Hamroqulovning yo'nalishida bir narsani sezish mumkin, bu kishida o'sha o'zbek qo'shiqchilik lirik qo'shiqlarni estrada bilan omuxtalashtirib, o'sha sintezatorni kerakli joyida, gitarani kerakli joyida omuxtalashtirib, uni bir to'yimli qilib qo'shiqchiga yetkaza oladi. Keling hozir yana bir efirga, yana bir ustoz san'atkor ijro etgan qo'shiqni qo'ysak-da, keyin suhbatni yana davom ettirsak. O'zingnikini tingla, o'zingnikini tingla. Radio Filadelfiya. Radio Filadelfiya. seni Rano deb ataymu, kumushim deymu seni Rano deb ataymu, kumushu Ranolardan güzelsen deb ataymu, kumushu Ranolardan güzelsen deb ataymu. Sen güzel kümüşler, ranolardan alasan. Tabiat meni geyna, iş eyle gen ahusan. Tabiat meni geyna, iş eyle gen ahusan.
kümüşüm dey mu seni Rana deb ataymu Kümüşü ranalardan güzel sen deb ataymu Yanolmagan yonish bor Men shu tayonaman Yanolmagan yonish bor Kumushim deymi seni Rano deb ataymu Kumushim deymi seni Rano deb ataymu Kumushim ranolardan go'zalsan deb ataymu Kümüşü ranalardan güzelsen deyip atayım Kümüşüm değil mi seni? Haftaning har juma kuni soat 1 dan 3 ga qadar Radio Filadelfiya to'lqinlarida O'zbekistonliklar hamdo'stligining sarbon dasturini tinglang. Nuriddin Hamroqulov Andijonda tavallud topganlar. O'qishni bitirgandan so'ng Andijon teatrida faoliyatlarini olib borganlar. Qisqa muddatda bu yerda ham o'sha rollar ijro etganlar, lekin qo'shiqchilikka bo'lgan mehr, qo'shiqchilikka bo'lgan qiziqish u kishini alohida xonanda bo'lib chiqishiga imkon yaratgan va shu tufayli u kishi alohida xonanda bo'lib chiqib, alohida bir dastur tuzib, ansambl tuzib, juda katta muvaffaqiyatga erishish yo'lida xizmat qilganlar va yana bir narsani bugun ta'kidlash kerakki, o'sha davrda Nuriddin Hamroqulov o'z davrida endi hozirgi zamonaviy tilda albom deymiz, o'sha davrda deymiz, disk, magnitofon lentalari 4 ta to'plam qo'shiqlar to'plamini chiqarganlar va u kishi o'sha qo'shiqlari orqali ham butun xalqimizga yaqin bo'lganlar. Yana bir xonandani sifati u kishi o'z san'atlarini o'g'illari Oybekka ham juda o'rgatib, Oybek Hamroqulov ham o'sha biz sevgan qo'shiqlardan birini juda mukammal ijro etganlar va bugungi kunda ham o'z san'atlarini davom ettirib kelmoqdalar. Endi ustoz san'atkor Nuriddin Hamroqulovning yana bir hit qo'shiqlari bor. Bu qo'shiqni tinglaganda xayolingiz osmon kabutarlari kabi parvoz qiladi. Bu oqqush qo'shig'idir. Chunki oqqush qo'shig'i inson qalbini, sevuvchilar qalbini larzaga solganligi va insonga yaxshiliklar, ezguliklar, parvozlar tilaganligini ko'rasiz. Muhtaram radio tinglovchilar, bizni tinglab turgan yurtdoshlarimiz, xorijda istiqomat qilayotgan aziz vatandoshlarimiz, siz mana shu qo'shiq orqali yana bir bor vataningizga parvoz qiling. Mana shu qo'shiq orqali vataningiz sog'inchlarini yana bir bor his qiling. Efirda Nuriddin Hamroqulov. FM 106.5 Radio Philadelphia. Kanatın yaz
qaynib yesam misal gaytma könlümde bir ağaç ay Радио Филадельфия. Узымызнын радио. Узымызнын радио. Нурдан Хамроқулов интервьюлардын бирде шундай фикирлерин айткан эдилер ки, санаткор хамиша покиза, санаткор хамиша кайсыдыр маанада хак кой, санаткор хамиша дайыма өз атрафыдагиларга нисбаттан мехрибон болуш керек деген экенлер. У киши менен бирге иштеген, у киши менен бирге ижат кылганлар шундай бир фикирдеки Нурдан ака хакыда, Нурдан ака хеч качан өзлөрүнөн, сөздөрүнөн бир жаман гап сөз чыкмаганлыгы, той маракаларда барса ям, концерттерде барса ям, ушуну өзүнүн баттыны күтіп, вақтыда чықып, қайсыр маңады жанжарлашмай, қайсыр маңады актерлік, қайсыр маңады санаткорлік етікасын сақылаған халда түргенліклеріні есілешеді. Ва, яна бір нәрсені айтыш керек ке, бүгін айрым яш санаткорларымызның бір-бірі білен тойларге талаш, бір-бірі білен ұша навбат талаштар келген чағыда, хақиқи мана шынды бір санаткорлардан орнак алыш кереклілігіні. Мана шынды санаткорлар өз даврада мана шынды бір қанун қайдаларыны запт еткерліклеріні айтыш жайыздыр. Ва, шына айтыш керек ке, бүгінгі күнді ұша бұндай бір санаткорларының ұша қалдырген яқшы ішлері, яқшы қыслатларыны өргенмақ дәркар деп ойлаймын. Деген бүгін бір нәрсені айтыш керек ке, шо көп қошқышыларымыз шықты, көп кені қошқышыларымыз Нұрудың Хамроқуловны қошқыларыны ижра еттілер, мұна қысусын ұша Вахабыдың Бақри бәқіда кәпірдек, зияда қайсыр қошқыларыны ижра етті. Лекен бар-бара ұстаз санаткорының өзі ижра еткен қошқылар, өзінің талқыныдегі қошқылары башқыча, шында емес бағдар кен? Шында байна еткеніздік, білім үртіні бітіріп, театрда ішлегенлер дейдіңіз, ұрдың Самарқанддан ташқары, масан башқа бұлайет марказларында театрлар хамасы манымча алігініма еді, мұсықалі драма театрлар. Мұсықалі драма. Енді нымалар еғыдды ма, филармония деген бір концерт ташкілі дүлгөші, қошықчы, созандалар бары үші театрге борарды. Бұлайет марказларыда. Үлед марказлады, үші үлед театрлары боларды, башқа нұмасы еғыды, бара деген жой еңдерік, бар жаға ішлеу дымақыла деген нәрсасы еғыды. Нұрдын Хамроқылып тұрғасын кәпіре деген болсек, енді мана, енді бұлар түшінішімші үші Делік Фахрид Умаровлардан кейінгі Аулад. Аулад. Артық ата жануфлар білен тең аулад бұлар, маң назарымды. Баба Мұрат Хамдамы бұлар, маң назарымды. Шерәлі Жүраевлер әвлады бұлар. Дадахон Хасанов. Дадахон Акен Салкаттар ағы әвлады. Лекен шы бұл, ман есімді бар кіші бір пайт еді. Енді бүйерді бір нәрсе бар еді, бұны совет дәуірді яшагенлер бұлады. Бір қыл нұмалар, бір қыл қошқычылар телевизорге көпірақ чықарды, радиоге көпірақ чықарды, бір қыллары чықмасыды, камрақ ел, халігі нұма боларды. Енді бойынанге мехманымыз Никита Макаренкамлан шынығам қапылаштық көй, асаси ештәдіген, көрәдіген жойымыз, бұран концерт бұп қоса, Yoki masalan birovni to'yiga kelib qolsa, o'shanda ko'rish, eshitish imkoni bo'lardi-da. Lekin bironta bir yangi yil qolmasdiki, Nuriddin aka
yangi yil bazmlari O'zbekiston kanalida yangi yil bazmlari qolmasdiki, Nuriddinaki yangi qo'shiq tayyorlab kelmasa, tomoshabin buni kutardi. Tomoshabin o'ylardiki, yana bir yangi narsa, yangi bir chiroyli narsa chiqqanini kutib turardi. O'sha как бы o'sha yangi yil bazmidagi chiqish birinchi yangi qo'shiqning parvozi o'sha ilk o'shanda paydo bo'lardi. Mening nazarimda mana hozir efirga qo'yadigan Sabo qo'shig'imiz ham aynan yangi yil oqshomida yangragan qo'shiqlarimizdan biri bo'ladi va bu o'shanda qaysidir ma'noda hit bo'lishga ulgurdi. Radio Philadelphia. Sarbon. Siz tomonlardan sabo kelgan kuni Qo'shiq sabo qanotida dildor navo kelgan kuni Kuldi bahorim siz tomonlardan sabo kelgan kuni Qo'shiq sabo qanotida dildor navo kelgan kuni sado kelgan kuni dildor bilan bahor og'ushiga olmush mani dildor ohangida sizdan sado kelgan kuni Fittings autumn spa Boshi getla sashdingiz Goyo gado kelgan kuni Goyo gado kutgan edi shirin sadongiz hastadi Olam munavvardir mana unga do kelgan kuni Dildor navo kelgan kuni
Radio Philadelphia. Sarbon. Bahodir aka sizni bilmadim, mana shu qo'shiqlarni tinglab yoshliklarim, ayrim holatlarda o'sha bepoyon qishloq cho'llarimiz, qishloqlarda oyoq yalang yugurib yurganlarimiz, qolaversa qaysidir ma'noda do'st birodarlar bilan o'tirganlarimiz, ulfatlashganlarimiz, qaysidir ma'noda o'sha sobiq ittifoq davridagi davrlar ham yodga keladi, chunki o'sha davrlarda yaralgan bu qo'shiqlar va o'sha davrlarni eslatib turibdi. Man bitta narsadan faqat qo'rqamanki, bizda eshitayotgan bir yoshlar bo'lsa, bu ikkita boboy faqat o'zini yoshligini eslab bir nimalarni gapirtiradi degan fikrga kelmasin deymanda. Yo'q, bu bilasizmi, biz boya aytdik, hozirgi yoshlarimiz ilgari qanaqa qo'shiqlar eshitilganligini, qanaqa qadrli qo'shiqlar borligini bilishligi uchun aytyapmiz. Marhamat, biz ertaga rok ham qo'yishimiz mumkin, ertaga boshqasini ham qo'yishimiz mumkin, u farqi yo'q, lekin ular hozir bor narsa, biz o'tib bo'lgan narsalarni eslayapmiz. Boya aytganingizdek, mana bu har bir qo'shiqchining, har bir san'atkorning shogirdlari bor deymiz-ku O'zbekistonda, ko'p narsada biz ustoz, shogird, bu o'zbek madaniyati, o'zbek jamiyati uchun bu umuman boshqa ma'no kasb etadi, uning nimalari ko'p. Albatta, mana bu deylik, bir rus odamga, amerikalik odamga ustoz shogirdning O'zbekistondagi mavqei, uni qirralari to'g'risida so'zlab tushuntirib berish juda qiyin masala. Deylik, boyna aytganizdek, mana o'zimiz, man ham siz ham taniydigan do'stimiz Vahobiddin Bahriyev ko'p yillardan beri shu Nuriddin akani man shogirdiman deb yuradi. Yoki masalan, bizlar Dilshod Ro'yza meni aytadi hamma vaqt, man Ruslan Sharipov bilan birga nimada bir nimada kollektivda ishlaganman, u kishini ustoz deb bilaman deb va hokazo hokazo. Lekin hozirgi zamon qo'shiqchiligi, albatta O'zbekistondagi hozir zamon lirik xonandalar to'g'risida man umuman bir rostini aytishim kerak, xabarim ham yo'q, kuzatganim ham yo'q. Agar masalan yoshlar estrada to'g'risida agar nima qilsak, agar bilmadim, buni bilasizmi, nimadan ko'ramanda, bir o'sha o'zimizni Facebookdagi sahifamiz borku, Sarbon Radio, o'sha yerga Baholi Qudrat O'zbekistondagi musiqa olamidagi yangiliklardan boxabar bo'lib tursinlar, bizni o'sha 15-20 ming odam bizga o'sha nimamizga, sahifamizga yozilganlar deb qo'yamanda o'sha yerda, biroq kliplarni nima bo'ladi deng keyin, xo'sh, Facebook bloklaydi bu videoni, aytadiki, mana faloncha videongda faloncha bir mashhur artistni faloncha ashulasidan shunday musiqani ko'chirib qo'ygansan degan ma'noda bizni Facebookdagi sahifamizni, Sarbon radio sahifasidagi ayrim shu videolarni Facebook bloklaydiki, ular albatta savol beradi. Qayerdan? Qayerdan emas, sizda bunga mualliflik huquqingiz bormi bu ashulani qo'yishga? Manda yo'q, o'sha masalan kechagina chiqqan, balkim 3-4 ashula aytgan biron o'zbekistonlik qo'shiqchida bordir, lekin manda yo'q. Man aytolmayman-ku mani huquqim bor shu narsaga. Shu nuqtai nazardan o'zini yo'lini topish, o'zining bir ovozini topish deymiz-ku ijrochilarda, shunga albatta ayrim payt odam bir nima bo'lib qoladi. Lekin albatta bilamizku oldinlar, bugun ham endi masalan juda nomi chiqib ketgan nimalarni aytsak, agar nima deydi hali qo'shiqchilarimizni, O'zbekistondagilarni, birovni she'rini yoki birovni ashulasini olib uni ruxsatsiz haligi uni ortida bilan Sanjay o'rtasida qanchalik tortishuvlar bo'ldi, uni qo'ying, biz boshqa hozir aytyapmanu, bu yerda qiziq bir narsasi borki, bu mani shaxsiy fikrim, o'sha boyna aytganingizdek Sherali Jo'rayevning kompaniyasi, Sher studiya bilan o'sha Sanjay o'rtasidagi mojaro yo boshqa boshqa boshqalarda tushunaman, mualliflik huquqi bor, bu masalalarni qo'llayman, tushunaman, quvvatlayman. Mani faqat bitta iltimosim borki, deylik, bu maniki, buni ortidan man pul ishlashim kerak, yo man nom chiqarishim kerak degan
fikr turganidan balkim to'g'ri, bunga hech kim e'tiroz bildirmaydi. Lekin o'sha narsani masalan sizlar deylik o'sha ijtimoiy tarmoqda yoki bironta internetdagi saytda sizlar chiqib aytyapsizlarki, bu mana bu bizniki deb. Azizlar, uni sifatini yaxshilanglar. Uni chiroyli qilinglar, uni bir boshqalarga ko'z-ko'z qilib ko'rsatadigan darajada chiqaringlar. Axir nima sizga qo'shdingizki, meniki deysiz. Yo, mayli, bu endi bu kishining o'g'illaridir, nevarasidir, u kishi yollagan insonlar bu narsalarni qilyapkandir, gapinda emas. Bunga men hamma rozi bo'lishim mumkin, tushunarli. Tushunarli, biz hammamiz ro'zg'or tebratamiz, pul ishlashimiz kerak. Buni gapi bo'lmayapti. Mayli, siz aytayapsizki, Sarvon radiosi masalan yoki masalan Bahodir Qudratov shu videoni qo'ydi, uni qo'yishga haqqi yo'q. To'g'ri, haqqim yo'q. Lekin siz qo'ying, biz shuni ko'raylik. Men uni oxtarib bir joydan topib, sifatini yaxshilab, yoniga masalan 5 qator gap yozib qo'ydim. Siz uni kompyuter programmasida o'sha qaysi bir musiqalari, bu notalari bunga to'g'ri kelganligini o'zi bilmaydi u odam, qayerdan biladi? Bir shu kompyuter nima deydi, kompyuter dasturchisini birisi yollab, mana asllarimdagi mana shu notalar chiqib qolsa uni blok qilasan degan ma'noda qilinadi. Buni hammamiz tushunamiz. Hech kim o'tirib olib 7 milliardlik auditoriya Facebookda uni tiqishtirib o'tirmaydi-ku, kim nima qilyapti deb. Shu narsaga sal man xafa bo'laman. Gapni ochib. Bahodir aka, vaqt albatta o'zini korrektirovkasini kiritadi, vaqt albatta o'zini qaysir ma'noda bahosini beradi. Endi hozir efirga qo'yadigan qo'shig'imizni ilgari xonandalarimizdan, mashhur xonandalarimizdan biri Sarvon radiosida mehmon bo'lgan Abram Tolmasov ham ijro etganlar, bu Guli Sangam qo'shig'i. Ahmad Zoir dashulari. Kimlar aytmagandek. Lekin Nurdnaka ham shu qo'shiqni Bahol Qudrat ijro etishga harakat qilgan ekanlar, to'g'rimi Bahodir aka? Shunday. Eshitamiz? Ha, eshitamiz, marhamat. Delaver daryosining to'lqinlari mavjlimi, Zarafshon daryosini kim o'ya? Radio Philadelphia. Washington Square, Franklin Square, Rittenhouse Square. Katta Filadelfiyada afg'on bizning uyimiz. O'zimizniki. Mana qaranglar, Nuriddin Hamroqulov ijrosidagi Ahmad Zoirning Guli Sangam ashulasi qayerda yangragan? Mana shuni topib bugun biz efirga qo'ydik. Qayerda? Bilasizmi, qo'shiq radioda ommalashmagan edi O'zbekiston davrida unchalik. Televideniyada ham deyarli men eshitganim yo'q edi, lekin baribir kuylangan bu qo'shiq. Kuylanganligi qaysi ma'nodaki, qarang, arxivda saqlanib qolganligi bois. Keyin yana sezgan bo'lsangiz Bahodir aka,
Bu qoşuqdı Abram Tolmasov Ahmad Zoyadan kopirovka sifatida ko'chirib olgan bo'lsa, bu yerda nimadan Nuriddin Amroqulovda aranjirovka o'ziga xos bo'lgan. Kuylash uslubi ham o'ziga xos bo'lgan. Endi bu bir paytlar ancha yil oldin men o'zimni Facebookdagi sahifamda mana shu Guli Sangamni bir 7-8 ta variantini qo'ygan edim. O'sha yerda nima ham bor? Qaysi bir rost esimda yo'q, qaysi bir armanistonlik qo'shiqchi ham aytgan varianti bor. Endi bu Ahmad Zoyirni borasida o'sha dastur qilgan paytimda ham u kishining bilmadim 500mi 300mi qo'shiqlari bor haligi nimalari qolgan o'sha nima deymiz yozuvlari bor internetda topsa bo'ladi sotib olsa bo'ladi Amazondan va hokazo hokazo mana shular lekin birontasi manga aytmadiki san nega otamni yo bobomni shu narsani qo'yyapsan deb man bilan urushgani yo'q man faqat lekin aytaman hamma vaqtki biz faloncha joydan oldik buni aksincha bu ommalashgan shu nuqtai nazardan albatta o'ylab qolasiz. Nuriddin Hamroqulov ijodiga nazar soladigan bo'lsak, ijodda nafaqat sevgi, muhabbat, vafo, balki ijtimoiy mavzularda ham qo'shiqlar kuylangan, tinchlik haqida, yurt haqida, o'sha davr taqozosimi, o'sha bir qo'shiq yangragandi, bu qo'shiq ham juda ommalashib ketdi va bu qo'shiq hali ham kuylanadi. Olamni asrang do'stlar, bu juda katta muammo. Tinchlik haqida, yurtlarni asrash, olamni asrash haqida, olamni asrash nafaqat tinchlik yo'lida, balki ekologiya yo'lida, tabiatni asrash bo'yicha. Xullas, hammasi jamuljam bo'lgan bu qo'shiq, olamni asrang do'stlar, mana bizga ajratilgan vaqt nihoyasiga yetish arafasida bu qo'shiqni qo'ymasak ilojimiz yo'q dedik va sizni e'tiboringizga mana shu qo'shiqni ham havola etishni rejalashtirdik va bu qo'shiq ham shu olamimizni asrash xizmat qilganligi o'z davrida va bugun ham katta bir chaqiriq sifatida paydo bo'lsa ajab emas. Ilohim zamonimiz tinch, yurtimiz farovon bo'lsin. Urush qazolardan o'zi asrasin, balo qazolardan o'zi asrasin. Olamni asrang do'stlar. Haftaning har juma kuni soat 1 dan 3 ga qadar Radio Philadelphia to'lqinlarida O'zbekistonliklar hamdo'stligining sarbon dasturini o'tkazib yubormang. Qanotli yarog'i ham, dar
Azizlər, bugünkü dasturumuz ham öz nihayəsiga yetmoqda. Dasturumuzni yakunlar ekanmiz, sağ-salamat bo'ling. O'zingizni asrang aziz do'stlar demoqchiman. Salomat bo'ling, katta rahmat. Драгоценные наши слушатели, Сорбон Радио Шоу подошел к финалу. А следующий выпуск программы выйдет, надеюсь, как обычно, в пятницу, в час дня. Это будет уже 12 ноября. А сейчас по традиции стихи великого Омар Хайям. Разумно ли смерти мне страшиться? Только раз я ей взгляну в лицо, когда придет мой час. И стоит ли жалеть, что я кровавой слизи костей и жил мешок, исчезну вдруг из глаз? Услышимся на волне радио Филадельфии 106.5 FM. Берегите себя, да, хранит всех нас Создатель. Мухтара Мухлисар, это мой рейс учен. Рахма, слар, блан, нас уклиген болса, келгусу джума, он кинчи, ноябр, кеча хайдлашамыз, аранага муафык, бир туртлик, бугун Шафуат Рахматлаевдан. Бекатта турарды бир мункайган чал, забун ахвалыга бақар бир кыз лал. Чал уктам яшлиген ойларды шудам, кыз кампыр болышын qilardi xayol. Barchangizni mehribon Xudoim panohiga topshirdim. Salomatligingiz kerak. Xayr.
You are listening to WHIILP Warminster 106.5 FM Radio Philadelphia. В эфире Радио Филадельфия 106.5 FM. Филадельфии 3 часа дня.